Sevinç. Hı? Kirlerimi yuvup koymagan mı deyin? Yakında yuvup verdim ki. Yakında deyeninge bir hafta oldu de Sevinç. Bir haftadan beri kimlerim yuvulotgani yok. Bir hafta oldu yuvulganiydi. Ben işe gitsem gereği, nima kiyemeyin de olsun. Toza bordi, ish qopti, qarang kiyimlar istiqilib yotibdi-ku. Bo'lmasam shunda 20 minutda kirmoshinaga sovarsangiz, aylantirib beradi-ku. Menga qara-da. Bu uyda senmi xotin yoki menmi? Men senga chiqib olib ko'chadan pul topib kelgan deb o'zimmi ishimmi senga aytmayapman-ku. Yoki senga og'ir ishni aytayotganim yo'q. Uyda supurmaysan, sudurmaysan, seni o'rniga kelib tozalab ketadi. Sen sigir sog'masang, hovliga bunday qaramasang, hammasini seni o'rningga qiladigan odamlar bor. Senga og'ir ish aytayotganim yo'q, faqatgina ayolligingni bilib meni ayolim bo'lib bergin, iltimos senga. Yaxshi ana qilgin. Men senga uzun ishlarimni aytmayman-ku, kir mashinaga solsangiz o'zi yuviladi-ku deysan. Bu seni ishing-ku. Men ayolligimni qilib qo'yamman. Men sizga bu uyga qul bo'lib kelmaganman. Shunmi seni xotinliging? Meni kiyimim, kechagimmi, boshqalarimni tayyorlab bermasliging? Rahmat bo'lmasa agar shunaqa bo'ladigan bo'lsa. Tozasi bor kush qopdi. Bu tozasi ishga keladigan kiyim emas. Rahmat senga kattakon xotinlikni zo'r eplayotganing uchun. Sen bilan yashayotganimga shukr qilgin. Kim ham sen bilan yashirdi o'zi? Sevinç, tinchlikmi? Ha, anaqa. O'rtog'im o'tirish qo'yatdi, o'sha yerga ketayotdim. Xo'p, bu bir og'iz aytib qo'yish, ogohlantirish, ruxsat so'rash degan narsa yo'qmi sanda? Ruxsat bersangiz, bermasangiz, men boraman-ku. She. Bir og'iz hurmat yuzasidan bo'lsa ham, bor kelsam maylimi? Bugun shunaqa shunaqa kun, mana shunaqa qo'yatdi o'rtog'im deb aytib qo'ysang bo'lardi-ku. Xo'p, borsam maylimi? Bo'pti, o'zim borib kelaman, bo'laqa. Yo'q, o'zim boraman. Nima, o'zing borasan, men borsam nima qilib turadi, bilasanmi, kim nechta odam bo'lishi mumkin? O'tga hech kim eri bilan bormaydi. Men borsam nima qiladi shu yoqda? Ko'cha-ko'yda nechta odam bor? Senga e'tibor tushadi, nazar tushadi, sen o'ylayapsanmi, qanaqa qilmasan bir o'zing qo'yib yuboraman u yoqqa. Siz janjal qilgisi kelyaptimi? İhtimas asabımla teyme yok. İşanmasız işanmıyım ben de. İşanmasız işanmıyım ben de. Canım yeteydi ben onu kaysa bu zarlı kılıçlarız. Az gibi erkin bir derasız mı yok mu? Yamaçta kanap oturmak için siz bana? Şimdi devam ettir bu kapıda bağırıp ki yok. Fakat ki ben yukarı. Saat 5'te uyudu bu gün canım. Az gibi 3 tane kalışım var. Ogohlantirib qo'yarsan, hech bo'lmasa shu kech qolishingni. Xo'p, xo'p. Bo'pti. Endi bir kam seni shu doping bilan ketimdan sudrab yurishim qoldi. Birovlarni eriga o'xshab, chiroyli o'ziga qarab yursa ham mayli ekan. Bu mana rashk qildi hozir. Hammasi ayol bo'ladi yo'di. Hech kim eri bilan bormaydi dedi. Xotin. Aniq rashk qilgan bu mana. Hay rashklaringdan. Kekene. Ya kiyo bormisiz? He, kelin aka. Men kelmasam bormaysizlarmi? Assalomu alaykum, rahmat. Siz? Xolos, yaxshimi? Sizni yaxshimi? Ha, Alloh qilsin, yaxshi. Rahmat. Qani aka, ketdik, yuring. Ko'p kuttirmang. Qurib yubordim. Ha, bo'ladi aka, ketdik. O'zi yaxshimi aka? Rahmat, xudo shukr.
Ha, o'rtan zo'r qachon qildinglar buni? Ha, yaqinda qildik. Xudo xolasa aka mana shu yerdagi basen qurmoqchimiz. Endi bola chaqalar xudo xolasa bo'lib qolsa, inshaalloh. Yuz zo'rda havasim keladi. Ha, rahmat aka. O'zingiz yaxshimi? Ha, rahmat. Xudo shukr. Salom yo'qsizmi? Ha, salomat bo'lasiz. Aylana bir kelmaysiz ham aka. Mana, keldim-ku. Endi aka oyda yilda bir marta kelasiz-da. Onasi? Sevinch, yaxshimisan? Tuzimisan? Sizlar yaxshimi? Aka, qani o'tiring. Onasi tez mana bularni yig'ishtirgin. Sizlar ovora bo'lmanglar, men bir oyga kirdim. Ha, yo'q, ya, keling. Sinimni ko'raman, ketaman. Siz, anchadan beri sinimni ko'rganingiz yo'q. Qani, harakating qil tezroq. Ilohim, hammamiz ham o'ylagan yaxshi niyatlarimizga yetkizsin. Alloh akbar. Kim sizsan? Aka, qalaysiz o'zingiz? Charchab qolmayapsizmi? O'zingiz tuzamisiz? Ha, Allohga behisob. Sizlar bilan charchamasdan. Uyingiz zo'rda, xohisim keladi. Ha, rahmat aka. Hammaga nasib qilsin ilohim shunaqa. Biz bilan qurilgan. Rahmat. Endi xudo xolasa reja o'sha aka. Xudo xolasa mana shu yoqqa bitta basseyn qurib olsam, inshaalloh xudo xolasa siz jiyanchalik bo'lib qolsangiz. Mana shu yerda jiyanchalarni cho'miltirishga kelasiz aka. Niyatingiz. Sevinch, qanaqasan? Yaxshimisiz aka? Xolalar yaxshimi? Qani, choyni tezroq qo'yganda eski choyni olib olib qo'ygan, tushundingmi? Aka, xullas, nima plan qilyapsiz endi? O'sha siz bilan maslahatlashgan biznesimni yo'lga qo'yamanmi deb o'ylab yurdim. Mayli. Onasi tezroq kel o'zing ham. O'zingiz ishlaringiz nima bo'yapti? Xudoga shukr, sekin-sekin. Men ham hozir o'zi bittasiga mol chiqazib borishim kerak edi. O'shani o'ylab o'tiribman, xudo xolasa. Bugunni o'zida hal qilsa, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Sizni yo'lingiz bersin bizga. Ya, yonadim aka. O'zingizdan gapiring, jiyanlar yaxshimi? Xonadonlar tinchmi? Hammalarga salom deborishdi. Sog'ing, nima olib kelmadingiz? Endi bassen bitsin. Okelamiz. Xolasa, xudo xolasa. Aka, bo'lmasa sizlar bemalol o'tirib turinglar, men haliga molni shunday chiqazib yoray. Mayli, mayli. Hozir kelaman mana, maylimi? Xo'p, mayli. Bo'ladi. Sog'ing bo'ling. Yaxshi keldingiz, mayli. Ha, rahmat, xudo shukr. Yaxshilami? Ne jiyanlar bilan kelayimmi, olib kelmadingiz? Endi olib kelaman, xudo xolasa. Nima gaplar? Tinch. O'zing yaxshimisan? Rahmat. Nima bo'ldi hozir? Qotim shu qolsin, ering gapirsa. Aka, o'zicha majburlab erga bergansizlar-da o'sha payt mana. Men xohlamaganman. Ko'rdingizmi, babir hozir to'ydan keyin ko'nglim yo'q aka. Sen baxtli emasman ular bilan. Sen bitta narsani tushun. Hali ko'nikib ketasan. Hali vaqt o'tdi. To'ying qancha bo'ldi? Hech qancha bo'lgani ham yo'q. Hali bir-biringizga ko'nikib, chiqishib, tilinglar-tilinglar tushib ketadi hali. Aka, umuman ko'nglim tushmayapti. Umuman ko'nglim yo'q-da, xullas. Azgina vaqt o'tib, o'zing ko'nikasan. Bunaqa sirasi qaror chiqarishga shoshmang. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Kuyov yaxshi bo'ladi. Shundoq sharoitlarni qara. Uyni qilib berganini qara. Ustingni qara. Tutib yurgan telefoningni qara. Minib yurgan mashinangni qara. Shundoq erni bilmasang, ko'zing ko'rib oladi. Ishlab kel demasa, ko'chaga chiqarib yormasa pul top keldi. Hamma sharoitlarni qilib bermasa, mehribonchilik qilib gapirotganini qarasanga, ko'ningga qarayotdi. Qotim shu qolsan. Yo'q, men tushunmayman-da, senga qanaqa hayot kerak? Senga qanaqa yer kerak? Sharoitlarni qilib berganini qara, ko'ningga qarasa, mehribon bo'lsa, muomalasini qara. Men keningga shunaqa muomala qilamanmi? Menga agar kening mana shunaqa qarasin, hozir qotim shu qilganingni ko'rdim. Siraz joyiga solib qo'yaman. Yaxshi ham kuyov indamaydigan. Ko'ngli ochiq bola. Ha, kutib olishini ko'rdingmi? Biznesmen toparmon tutarmon bo'lsa, uyim joyim deydigan bo'lsa, yana nima kerak senga? Ertaga bu gap qilib ota-onamni meni yuzim yerga qaratadigan ish qilmagan. Menga kerak emas singlisi qaytib kelibdi deganga. Men ko'tarib yura olmayman unaqa gapni. Ey, bo'pti. Seni baxtli hayotingni, quvonchli yuzingni ko'raman deb keluvdim. Nasrini ham dabdala qilding. Iloh homiy. Qoch. Aka, o'tiring, keling. Sevinch? Akam qanilar? Ketdilar. Qayoqqa? Telefon o'qib qolishdi, bilmayman qayerdir ketdilar. Bir og'iz xayrlashib ketmadilar men bilan. Eringga xayr degin dedilar-da, ketdilar, uch ko'p savol beraverasiz, ketdilar dedim-ku. Ha,
Mardı kordan farkı yok. Tövbe kıldım. Sevinç. Xullas, bir yangiligim bor. Qolib eshitdim. Xudo xolasa, bilet olmanda chet elga borib aylanib, sayohat qilib kelamiz. Bir emas, to'rtta davlatga borib, mazza qilib dam olib kelamiz. Nima deysan? Yo'q, men bormayman. Nimaga? Borging kelmayapti. Axir men buni seni ko'ngingni olish uchun, seni kayfiyatingni ko'tarish uchun hammasini sen uchun qotdim-ku. Men bir o'zim nima qilaman yo'qda? Borgim kelmayapti, tamam tushunmayapsizmi? Unaqa majburlash kerak emas-da. Men o'zim uchun qilmayman buni, o'zimni xohishim uchun qilmayman, sen bilan aytaman ki, aylanib kelgim kelyapti dunyo kezib. Bo'ldi, bormayman dedim. Qachongacha buni qiynamoqchisan? Qachongacha men seni ko'nglingga faqat qarab yashayman. Faqat mehr berib, mehr ololmay. Insof o'zingga bersin mayli. Mehr, mehr. Har doim bitta gap. Senga beradigan mehrim yo'q meni. Alo. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. O'zing qalaysan? Tuzdimisan? Rahmat. Uyingdagilar hammaga tinchmi? Ha, shu endi. Uyimda ham qamoqda o'tirgandek o'tiraman. Normalni hech kim bilan gaplasha olmayman. O'zing yaxshimisan? Endi erga tinchmi? Uyga qatdan chiqadi. Ha, gapirma. Shunaqangi jonimga tegib ketdi. Shunaqa o'tga borma, botga borma, buni qilma, buni qilma. Oila tinchmi? Eri yaxshimi? Uydagilari? Bo'ladi. Nima bo'ldi? Ya erkakda oldim, ya nolib teguding. Nima bo'ldi? O'xshamadim. Ha, gapirma. Bir boshqa erkaklarga o'xshabchi, o'ziga qarab yursa ham maylida, o'ziga umuman qaramaydi. Mardikorlarga o'xshab yuradim. Bor ekanda, o'rtamda. Nima o'ziga qaramaydi, mardikorlarga o'xshab yuradi. Men uyalaman ko'chada yurishdan. O'rta hali ham o'sha nolishmi, erkakni kichkina oldidan biroz nolib. Ha, gapirma. To'ydan keyin bo'lib ketadi, bo'lib ketadi deyishdi. Qani, hech nima o'zgarmadi. Azgina tadbir qilib, bo'lib ketar. Har bitta qadamimni surishtiradi. O'zim ham boraman, o'zim ham kelaman. O'tga bor, botga borma. Endi o'rta shu endi sabr qilishdan boshqa yo'l yo'q. Qachongacha sabr qilaman? Umuman temasligim kerak edi. Unaqa nima unda? Shu baxtin ekan, shu tan taqdiring ekan, shu bolaga erga tegding. Tegishimdan oldin ham rostdan oligan edi. Oligani uchun Xudoyam senga yaxshi kunlar bermayapti shekilli. Mayli o'rta, uyingdagilarga salom et. Mayli o'rta, yaxshilab o'ylab ko'rga, unaqa kiyimga qaramanga. Xo'p, o'rta bo'pti, mayli, yaxshi o'tir. O'zimdan boshqa hammasi aqlli. Yaxshi ham shu suv bor. Dardimni shunga o'tib o'tiraman. Sevinch. Qara. Yarashibdimi? Yangi kiyim oldim.
Bo'ladigan ish qilsangiz-chi? Qara endi shu yarashib turibdimi sizga? Yarashmabdim. Do'kondagilar juda ham zo'r, chiroyli turda yarashdi dedi-da. A yarashadi deydi-da, molini o'tkazmoqchi bo'lgandan keyin. Qarang buni turishini. Yosh bo'lamasiz-ku? O'zi qachondir nimadir yarashganmidi sizga? Mayli haliga ovqat qildingmi azina qornim ochib ketdi. Yo'q, qilmadim. Nimaga? Esimdan chiqib qopti chunki. Ana qorningiz och bo'lsa nimadir zakaz qilib yeboring. Qachongacha zakaz qilib yeyman biror narsa, a? Qachongacha? Qachongacha men ko'chadan ovqatlanishim kerak? Ey, menga qara. Men seni ko'nglingga qarab yashayapman-ku axir. Nimaga meni ko'nglimga hech bo'lmasa ozgina zig'ircha ham bir rahming kelmaydi? E'tibor qilmaysan. Bilaman, ota-onang menga majburan seni xohishingga qarab emas, meni xohishimga qarab ish qildi, to'g'rimi? Ey, odamni sabr kosasi ham to'ladi, sevinch sendan mehr kutmayman axir. Odam men-ku mana. Seni xohlagandek inson bo'lishga harakat qilyapman, bilasanmi? O'z qo'limdan keladigan, kelmaydigan hamma ishni qilyapman. Seni e'tiboringga kirish uchun hamma dunyodagi hamma ishni qilib ko'raman, lekin bo'lmayapti baribir. Unaqa bo'lmaydi-da, sevinch. Mana istayman. Uyga kelganimda shirin so'zlarni eshitishi, shirin ovqatlarni oldimga qo'yib siz uchun pishirdim deyishini, de, unaqa narsa yo'q umuman. Mana erkakman, meni ham ko'nglim bor. Qachongacha men bunaqa yashayman ko'nglingga qarab? Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Men seni yaxshi ko'rganim bu degani endi ustiga chiqib xohlagandek, xohlagandek azob berish degani emas-ku. Odamman-ku, men ham shirin hayot xohlayman. Agar men bilan yashaging kelmaydigan bo'lsa, sen xohlayotgandek inson bo'la olmayotgan bo'lsam, javobingni beraymi? Qiyinmas javobingni berish. Hali agar sen boshqasi bilan baxtli yashayman deydigan bo'lsang, javobingni beraman. Lekin unutma, menda ham ko'ngil bor. Ko'cha-ko'yda oshna og'aynlarim bilan kechqurun yurmayman. Nima uchun? Uyga kelaman-da, sendan umidvorman mehringdan. Mehr berib qolardim. Ko'cha-ko'yda oshna og'aynlarim boshqa xohlagan insonlar bilan yuradi-yu, men uyga kelaman. Chunki seni mehringga zorman. Ayollari ishda o'tirgan payti qo'ng'iroq qiladi, telefon qiladi, hol-ahvol so'raydi. Hamma bo'lsam hech kimga kerak emas odamda. Ishda ishga boraman, yana ishdan qaytaman. Biror marta to'yimizdan keyin qo'ng'iroq qilib, nima yedingiz, ovqatlanib oldingizmi, obed qildingizmi? Bugun qanaqa kiyimingizni to'g'irlab qo'yi. Umuman bunaqa narsalarni eshitganim yo'q. Lekin har kuni ertalab ishga ketishim bilan uyga shoshilaman. Tezroq ishim tugasa uyga borsam deb. Har safar uyga qadam bosayotganimda men sendan umidvorman. Xudo xolasa meni bu safar yaxshi kutib oladi degan umid paydo bo'ladi, uyga kelishim bilan yo'q. O'ylab ko'r. Odamni ham sabr kosasi to'ladi bir kun. Agar men senga berayotgan mehrimni ko'nglingga yo'l topayotgan harakatlarimni hammasini boshqa bir ayolga berganimda bilmadim, meni balki boshida ko'tarib yurgan bo'larmidi. Yaxshilab o'ylab ko'r, agar javobingni berishimni istasang, bu qiyin emas. Ha, Nodirxon, siz aytgan narsalarimni bittada chiqazib yuboring, xo'pmi? Iloji boricha kechikmasdan, bugundan qoldirmasdan chiqazib yuborish kerak. Mijozlarni oldida yana uyalib qolmaylik, bo'ptimi? Ha, yetkazib qo'yaveringlar bo'ldi. Men ham hozir tezda yetib boraman, uydaman. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p, xo'p, mayli. Xo'p bo'ladi, mayli. Ha, kim bilan gaplashmoqchisiz? Nodira bilan ishchimiz.
Kim o Nodira? Ha, ishchim Nodira. Nega gaplashasiz? Uchrashuvga taklif qilaman. Nimani gaplashishim mumkin? Aytib turibman, mahsulot chiqazib yuboringlar, mijozlarni oldida uyalib qolmanglar deb aytdim-ku. Xotin? Qayerga ketmoqchisiz hozir? Tog'ga ketmoqchiman, aylanib borib. Qayerga ketaman, ishga ketmoqchiman. Hozir aytdim-ku, bir pas turib ishga boraman deb. Hech qanaqa ishga ketmaysiz, yuring, men ovqat qilib qo'yganman. Nima qilaman men seni zakaz qilib olib keltirgan ovqatingni? Ant ishxonada ham o'zim zakaz qila olmayman ovqatni. Men hech qanaqa ovqat zakaz qilmadim. O'zimni qo'llarim bilan ovqat qildim, yuring. To'g'ri eshitdingiz, o'zimni qo'llarim bilan ovqat qildim. Ha? Rostdan? Rostdan, yuring. Hech qanaqa Nodira xohish, hech qanaqa zakaz yo'q, yuring, ketdik. Mayli, menimcha shu ovqating bor-ku, zahar bo'lsa kerak-da, pishirishni ham bilmasang kerak menimcha.